Özbekistan chempionati yarim final. Qayta u jang bo'lganda u urush aksincha bo'lardi, boshqacha urush bo'lardi. Oxirgi jangimga 100 mingga yaqinroq gonorar oldim. Maqsadim bor mana, kim bo'lajagini qat'iy nazar, men tushib katta ves, puli ko'p ves, mashhur bo'lmoqchimisan, zo'r bo'lmoqchimisan, zo'rni yutgan. O'zi Diyazlar bilan mashg'ulotlarda bokschilarimiz o'smayapti deb ko'pchilik ta'kidlayapti. Bu fikrga qanday qaraysiz? Shohjahon bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, farqi yo'q nimaga? Kim hamma biladi kim qaysi restoranda urushganini ham. Bu dushmanlikmi, hasadmi yoki piarmi? Yo'q, ko'rdimmi, mana kuchim tugadi, mana shu janglarga tushmayman keyin. 35 gacha kuchim yetgancha pik darajaga borganimcha ko'zlarimdan shunaqa yosh chiqib ketdi, o'lmaganman deyapman, men tirikman deyapman-da. O'lim haqida o'ylagan paytim mana shundan keldi. Shundan keyin o'ylash boshladim. Undagacha emas. Qalbni faqat yaratgan egam o'zgartiradi. Bu gapirayotgan gaplarimiz, emotsionalimiz bu qalbdan hammas. Yon atrofdagilarni eshitishni boshlasam, o'zligimni yo'qotaman. Roy Jones. Gapiraman loyihasining bu galgi mehmoni o'zbek boks yulduzi Shahram G'iyosov. U bilan professional boksdagi faoliyat, oilaviy hayot va boshqa bir nechta qiziqarli mavzularda suhbatlashdik. Yaqinda oxirgi jangingizni o'tkazib keldingiz. Dastlab shu jang haqida fikrlaringiz. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun kattakon rahmat. Xursand bo'ldim. O'zingiz aeroportga chiqqanlaringizda aytdim, o'zgina dam olay, o'zimga kelay, keyin intervyu qilamiz deb. Mana vaqt soat keldi. Xudo xolasa, mana ro'na 2 hafta bo'ldi. Mana shu kuni jang bo'lgan edi. 2 hafta oldin. Nasib bo'lsa 2 hafta damimizni oldik. Endi dushanbadan mehnatlarni, treningkalarni yana qaytib boshlab, maqsadlarimiz katta, oldinga qo'ygan niyatlarimiz katta. Hozirgina bizga ham 1-2 qadam qoldi inshaalloh chempionlikka. Nasib bo'lsa O'zbekistonimizni bayrog'ini baland ko'tarib, kamaralarni olib kelish niyatim. Men ketishimdan oldin professional jahon chempionatidan keyin 2017 Germaniyada va'da berib ketganman. Xudo xolosa jahon chempioni bo'laman deb 5 yil o'tibdi u odamga. Endi inshaalloh ana kam qoldi, shukrlar ham yetib kelyapti. Juda ko'p kutdim. Mana Xudoim beraman desa shunga emasdi. O'sha uchun bu jang ham menga aytishdi. Eliminator jangi bo'ladi. Saperniging mana shunaqa 27-0. Agar rozi bo'lsang agar jangga, men dedim, farqi yo'q, 30-0 bo'ladimi, 40-0 bo'ladimi? Maqsadim bor mana, kim bo'lishini qat'iy nazar, men tushib kamarni olishim kerak. Mana bu eliminator jangi tugadi. Sapernik yiqilmagan, yutqizmagan. Biza tayyorlandik. Biz nimaga tayyorlangan? Tayyorgarlik qildik. Tezlikka ko'proq ahamiyat berish, bilamiz, yiqilmagan, bilamiz u pressing qilishni yaxshi ko'radi, udar ko'tara oladi, nimaga yiqilmagan u, yiqitish qiyin uni. Bizning zadachamiz texnikada. O'zlaringiz ko'rdingizlar jangini, harakat qilmadim nokaut qilishga. Albatta faqat klassni ko'rsatishni, boksni ko'rsatishga, show qilishga harakat qildim va shu meni qo'limdan keldi deb o'ylayman. Xudoim omadimni berdi. Birinchi 12 raundlik jangim edi bu. Umuman rost aytsam, qanday desam bo'ladi, qiyinchilik treningka paytlarida ves qilishda bo'ldi, ringda unchalik qiyinchilik bo'lmadi. Nimaki biz tayyor edik u jangga. 12 raund har bir raundni plan qilib qo'ygan edik. Qanaqa urushamiz, qanaqa stilda urushamiz. Asosiy bizning zadachamiz o'zimizga udar o'tkazmasdan faqat ko'proq udar urish. Qattiq emas, tezroq, ko'proq. Eliminator jangida yutdingiz. Endi kimga da'vogarga aylanasiz? Ya'ni superkamar Errol Spence'da, regular esa o'zingiz olimpiadada yutgan Elimantas Stanionis. Hozir regular kamarga biz da'vogar bo'ldik. Regular kamar hozir Stanionisda. Olimpiada janglarida biz u bilan tushganmiz. U hisoblamayman u jangni. 8 yil oldin 6 yil o'tgan u hozir kuchli bo'lgan. Hech kim aytib bilmaydi nima bo'ladi, nima qo'yadi. Stanionis bilan hozir Virgil Ortiz u juda ham kuchli sportchi. Ikkalasi urushadi hozir. 8-iyul kuni. Kim yutsa o'shanga da'vogar bo'laman, xudo xolasa. Juda zo'r jang bo'ladi. Ikkalasini ham kuzatib boraman. Qaysi yutsa o'shanga da'vogar bo'lib, o'shalardan kamarni olishim kerak. Bu ikkisidan qaysi biri bilan tushishni xohlaysiz? Ya'ni qaysi birini imkoniyatlarini yuqori baholayapsiz bu jangda? Men o'ylayman, ikkalasi ham udari qattiq, ikkalasi ham pressingchi, ikkalasi ham urushqoq, ikkalasi ham meksikancha stilda urushadi. Virgil Ortiz o'zi meksikanis, u litovets, u ham orqaga qaytmaydigan sportchilardan. Endi menga osonrog'i ikkalasi ham oson bo'lmaydi. Nimaki ikkalasi ham stili bir xil. Agar menga
qanday dedim, stadioningiz yutsa yaxshi, nima gap bilasizmi? Nimaki meni o'rtog'imni Rajab Butayev yutdi-ku, men yutmoqchiman uni. Ya'ni Butayev uchun alamamoqchisiz. Alammasu, no qanday bilsam, xafa bo'ldi-da meni o'rtog'im juda. Men uni xafa qilmoqchiman. Oxirgi jangingizda qancha gonorar oldingiz? Oxirgi jangimga 100 mingga yaqinroq gonorar oldim. Bu faoliyatingizdagi eng ko'p gonorarmi? Yo'q. Xava unaqada professional boksda eng katta gonorarlarimdan biri desam ham bo'ladi. Yangi vaznda ikkinchi jangingiz bo'ldi bu, adashmasam? To'g'ri aytasiz. Bu vaznga o'tishingizga nima sabab bo'ldi? Katta bo'lishim, o'zgartirishim. Oshni ko'proq yeyishim, ota-onamni ko'proq ovqatlantirishim uni. Endi nima aytsam bo'ladi? Men yana kichkina bizga tushishim mumkin edi. Lekin mana oldinga qo'ygan maqsadlarim katta. Biz hamma kamarni o'rnatishimiz kerak. Unga bitta jang qilib, bitta kamarni olib, yana qanday kamarlarni qo'yib, tepaga chiqishimga to'g'ri kelardi. Undan ko'ra shu vesimni ko'tarib, mana shu yo'nalishda, mana shu vesda ketishni xohladim ko'proq. Bularni albatta menejerlar bilan, promotorlar bilan suhbatlashib, bir kelishib, bir qarorga keldik. Men bu vesda o'zimni yaxshi his qilyapman. Ko'p g'anat qilmayman. To'g'ri, bu vesda udarlari qattiqroq, katta ves, puli ko'p ves. E'tibor ko'p ves, nimaki Errol Spencerlar, Crawfordlar, Kett Turmanlar, Virgil Ortiz mana hozir yaxshi ketyapti. Mana shularni qachon aytishadi-yu, sen yaxshi bo'lmoqchimisan, mashhur bo'lmoqchimisan, zo'r bo'lmoqchimisan, zo'rni yutgin. O'sha uchun shu vesga ko'tarib, yaxshilar bilan boks qilishga qaror qildik. Siz yangi har doim Diazlar bilan shug'ullanardingiz, ya'ni jangdan oldin. Bu safar Bivelni murabbiyi Genadiy Mashyanov tayyorladi. Bu sizni qanchalik o'zgartirdi? Так, bundan oldingi jangimda ham unaqa bilan Canelo bilan Bivel urushganida ham men Mashyanov va Diaz bilan turib qildim. Bu safar ham shunaqa bo'ldi. Ko'rgan bo'lsangiz, ringda Joel Diaz bilan Mashyanov edi. Mashyanov bilan asosan tayyorgarlikda siz Rossiyada Peterda qildim-da. Nimaga bu ishni qildik? Menejerlarim aytdi. Nimaki, men stilim ko'proq, men urush xohmasman-da. Men texnikaga ko'proq ishlayman. Menga bular texnikani beryapti, Joel Diaz urush xohligini beryapti. Men ikkalasini ham urib borib, hozir men bitta faqat Mashyanov bilan emasman. Joel ham, Mashyanov ham, ikkala ular ham. Ikkalasini ham birganlikda olib borib, yangi stil yaratmoqchi biz edik. Mana hozir ko'rganlaringizdek, stilni ko'rdingizlar. Avvalgidek urush xohmas, tashlanishib kerak emas, faqat texnikada chiroyli boks qilishga harakat qildik. O'zi Diazlar bilan mashg'ulotlarda bokschilarimiz o'smayapti deb ko'pchilik ta'kidlayapti. Bu fikrga qanday qaraysiz? Ya'ni o'zgartirish kerak murabbiyni degan mutaxassislar ham bor. Bilmadim, bir xillarga o'tyapti bu stil. Bir xillarga o'tmayapti. Mana Istroyliga yaxshi o'tyapti bu stil. Bektemirga yaxshi bo'lyapti bu ikkalasiga. Elnurga to'g'ri kelmayapti. Rostini aytamiz. Elnur bilan biz suhbatlashdik. Elnurga aytdim men, do'stim, bu meksikanskiy stil senga to'g'ri kelmayapti. Sani ham ustozing otasi bilan yaxshi ishlasa ko'proq yaxshi ishlaydi. O'sha Bivelni shouda Canelo bilan tushganimizda u ham Elnur ham urishdi, ko'rgan bo'lsangiz, u jangda juda ham zo'r yengilmas sportchi bilan tushib, uni nokaut qildi. Otasi bilan shug'ullandi unda. Podgotovkani otasi bilan qildi. Men o'ylayman, unga otasi ko'proq to'g'ri keladi stili. Mana o'shanga atak Bektemirlarga, qolgan bolalarga, Isroillarga, kakalarga foyda ketyapti Joelni trenerovkalari. Misol Murodjon Hadaliyev ham faoliyatidagi ilk mag'lubiyatini qabul qilib oldi deb. Unda u treneridan emas, u o'zining taktik mojibat xato bo'lishi mumkin yoki psixologik bo'lishi mumkin yoki pitaniyada qayerdadir xato bo'lishi mumkin. Men yutqizdi deb o'ylamayman u jangni birinchidan Kakani, Murodjonni. U jangni ko'rgan bo'lsangizlar, to'g'ri boshda ozgina bir 5 raundcha yaxshi unchalik yaxshi ishlamadi, lekin oxirgi 7 raund men o'ylayman Kaka yutdi. Yana savol, endi Errol Spence va Terence Crawford iyul oxirida jang qiladi, mutlaq chempionlik. 29 iyul mutlaq jahon chempioni uchun urush bo'ladi. Bunda kimning imkoniyatlarini yuqori baholaysiz? Ikkalasi ham qattiq. Spencer juda ham kuchli, juda ham katta, Crawford juda ham texnikasi yaxshi va udari qattiq. Xilos ko'radi. Men o'ylayman Crawford yutadi. Crawford. Oxirgi marta havaskor boksda Belgradda bo'lgan jahon chempionatida qatnashgansiz va birinchi jangda mag'lub bo'ldingiz. O'shanda qaytganingizdan afsuslandingizmi havaskor boksga? Afsuslanganim yo'q.
Lekin xato podgotovka bo'ldi menda. Menga professionaldan havaskor boksga o'tish qiyin bo'ldi. Nimaki men endi birinchi raundda men tan olaman birinchi raund yutqizdim unda. Lekin ikkinchi, uchinchi raund o'zlaringiz ko'rgan bo'lsangizlar men yutqizmadim u jangni. Endi shu xudo shuna bergan ekan, значит meni yo'lim professionalda ekan. Lubitel havaskorda men hammasini olib bo'ldim Allohga shukr. Endi men yangi qarorlar, yangi cho'qqilar sari, yangi g'alabalar sari borishim kerak edi. Lekin shunaqa bo'lish kerak ekan. Men o'zimizni O'zbekistonimiz uchun keldim, yana bir marta jahon chempioni bo'lish uchun keldim, lekin menga u narsa kerak emas ekan, o'xshamadi. Men o'sha uchun Qozog'iston bilan sportchi bilan urushdim. O'zim maza qildim. Umuman sharjam 3-chi raund ko'rgan bo'lsangizlar, agar o'lib qoldim umuman. Men endi ochilgan edim unda. O'sha uchun hammaning o'zini davri, o'zini karyerasi ketayotgan qadamlari bordi. Meni qadamlarim professionalda o'sha o'tib ketdi. Stilim ham shunaqa edi. O'shanda men joylar bilan trofey qilardim-da ko'proq. Hozirda agar qayta u jang bo'lganda u urush aksincha bo'lardi. Boshqacha urush bo'lardi u. Yaqinda o'sha Toshkentda jahon chempionati o'tkazildi, oxirgi bo'lgan. Bunda muxlislar faktori evaziga medallar ko'proq bo'ldimi yoki bokschilarimiz haqiqatan ham hozir jahonda tengsizmi? Haqiqatan ham bokschilarimiz yaxshi va albatta uyda devorlar ham yordam beradi deydi. Muxlislar qancha keldi, ularni bizaga berayotgan ruhiyati, bizaga berayotgan qo'llab-quvvatlashi, qarsak chorishlari, baqirishlari albatta yordam beradi bu narsa. Nimaki men ham Osiyo chempionatidan beri chiqqanman. O'zimiz O'zbekistonda 9 ta oltin medal bo'lgan. Nima sababidan? Bizani faqatgina zo'r yaxshi formadaligimiz uchun emas, albatta bu muxlislarni o'zimizni vatanda bo'lishi ham, devorlar ham yordam berishi. Agar hozir jahonda tengsiz ham dedingiz, agar jahonda tengsiz bo'lsa, nimaga Belgradda bu natijalar o'zini oqlamadi? Ko'p urushlar ki, men Hasanboyni men yutqizdim deb o'ylamayman. O'shanda yutgan edi u qozog'istonlik sportchini. O'zim ham men yutqizdim deb o'ylamayman. Odil Aslanov u ham yaxshi urushgan edi. Said Jamshid ham yutqizmagan edi u saperligiga. Mana mana bunaqa janglar ozgina yutgan edik, ketib qoldi-da. A bu yerda mana bunaqa janglar bizaga keldi. Tushunyapsizmi? Babir devorlar yordam beradi dedim-ku, bekor emas-da u narsa. O'sha uchun o'sha paytda yaxshi sostav edi Belgradda ham. Lekin bu yoqda bizda yaxshiroq podgotovka yaxshi bo'lgan, sostav o'zgina o'zgardi va muxlislar bizlarga yordam berishi albatta bu narsa hammasi ta'sir qiladi. Oxirgi shu jangimda 100 mingga yaqin gonorar oldim dedingiz. O'zingiz uchun eng qimmat nima xarid qilgansiz? O'zim uchun eng qimmat xarid hozir kelganimdan keyinmi? Yo'q, hozir shu paytgacha. Kelganimdan keyin krossovka oldim 1800 dollarga. Gucci bo'ldi. Endi hayotingiz davomida eng qimmat nima xarid qilgansiz? Uy olganman. Uy olganman, mashina olganman. Uy qurganman. Buxoroda, Toshkentda uy olganman. Mana shunaqa narsalar. Kiyinishni juda yaxshi ko'raman. Kostyum shimlar olganman, krossovkalar olganman. Juda narxini aytish kerak emas bu narsani. O'zi sizni ko'pchilik shu stilni, ya'ni aktyorlarga ham o'xshatishadi. Showmen aktyorlarga. Endi omada ko'p yuramiz, ko'p chiqamiz. O'zim ham u uchun emas, odamlar uchun emas, o'zim yaxshi ko'raman yaxshi kiyinishni. Yaxshi kiyinib, yaxshi mehnat qilib, odamlarga yordam berib, men o'ylayman, bu dunyoda chiroyli bo'lib yurib, avvalambor xulq chiroyli bo'lsa, odob chiroyli bo'lsa, keyin ko'rinish ham chiroyli bo'ladi. O'sha uchun ham xulqni chiroyli qilishga, ham ko'rinishni chiroyli qilishga harakat qilaman. Haqiqiy musulmon har tomonlama chiroyli bo'lib, mustahkam bo'lib, imonli bo'lish kerak deb o'ylayman haqiqiy musulmon. Adashmasam, yaqinda ota bo'lasiz. Inshaalloh. Bu lahzalar yaqinlashgani sari nimani his qilyapsiz? Rostdan aytsam, hali unchalik his qilmayapman, nimaki ota mas'uliyati juda katta, inshaalloh. Allohdan juda ko'p so'raganman. Yaqinda 30 ga kiraman. 30 ga kirganimda farzandli bo'laman. Xudoga ozgina qoldi. Men o'ylayman, avvalambor Alloh sog'-salomat birinchi qo'limizga olaylik farzandimizni, bag'rimizga. Keyin sekin-sekin tarbiyani beramiz albatta. Bu hozirgacha aytayapman-ku, hozirgacha his qilayotganim yo'q men bu anaqani. Albatta keyin qo'limda olganimdan keyin menimcha bu narsa bilinadi. Promotorlik shartnomasi yangilandimi, uzaydimi? Qanday o'zgarishlar bor?
bu tarafa? O'zgarış yilida 2ta jang. Yilida 2ta jang. Gonorarlarimiz bor. Menejerlarimiz o'sha promotorlarimizga qo'shildi. Eddie Hearn, Match Room Dozen o'zi qo'shilgan edi. Ular bilan ham yana dalli ishi bor. Xudo xolasa albatta mana shu jahon chempioni bo'lganimizdan keyin o'zimizni shoularimiz bo'lishga harakat qilamiz. Mana Murodjon o'zining shovi bo'ldi, Isroilning o'zining shovi bo'ldi. Endi xudo xolasa bizning navbatimiz keladi deb umid qilaman. Ko'pchilik uchun Amerikaga borish orzu. Siz keyinchalik butunlay o'sha yerlarda qolib ketishni xohlaysizmi? Yo'q, umuman. Men O'zbekistonni juda yaxshi ko'raman, Toshkentimni, Buxoroni. Menga bu insonlar e'tibor bizlarga bo'lgan anaqa qanday deydi tartibni yaxshi ko'raman va albatta mehr, mehr-oqibat, mehr ko'zda deydi-yu. Bunaqa mehrni Amerikadan topa olmaysiz. Hamma o'zim uchun yashayman deydi-da yoqda. Hamma baribir Gollivud, baribir u yoqda bizdaqa mentalitet boshqa u yoqda. U yoqda umuman boshqa mentalitet. Menga u mentalitet to'g'ri kelmaydi. Albatta dam olishga juda ko'p joylarga borganman. Boraman ham, yaxshi ko'raman. Mana eng yaxshi hamma o'zini hobbisi bilan to'g'rimi? Bo'ydan keyin dam olishni xohlaydi. Masalan, bo'ydan keyin bir narsa o'zini hobbisi bo'ladi. Qanday qilib depressiyadan chiqishni, qanday qilib charchoqni yo'qotishni o'zi biladi nima qilishini. Mani depressiyamni yo'qotish, men dam olishim, mana shu mani rohatlanishim bu men sayohat. Ko'rgan bo'lsangizlar, har bitta jangdan keyin men chiqib ketaman bir kunga, 2 haftaga bitta shaharni, ko'rmagan shahrimni borib, ko'rib kelaman. Ularni dostopermechatelnosti deydi, ularni kuxinasini, ovqatlanishini, odamlarini va albatta shaharni go'zalligini, tarixiy obidalarini ko'rishga harakat qilib, o'zim uchun yana ozgina o'sishni xohlayman va o'zimni farzandlarimga, masalan, trener bo'lsa agar yoki bir katta ishga kirsa agar gapira olishni xohlayman. Mana bu yerda bunaqa edi, bu yerda bunaqa edi. Bizda mana bunaqa O'zbekistonimizga yordam berishimiz kerak. Manaqa sizlar o'zlaringiz uchun ko'proq ishlashingiz kerak va mana shunaqa yordam berishimiz kerak bir-birimizga. Mana nimaki O'zbekiston faqat O'zbekistongina emas, faqat har bitta davlatni yoshlarni qo'llaydi-da. Yoshlar qanchalik bilimli bo'lsa, ilmli bo'lsa, qanchalik ko'p narsani bilsa agar, shuncha biz oldinga boraveramiz. Masalan, bu mening gapim emas, bu prezidentimizning gaplari bu. U bizani yoshlarni qo'llaydi deydilar va kelajagimiz. O'shuning uchun men kelajak uchun o'zimni hissini qo'shish uchun men hamma yerni o'rganib, keyin yoshlarga berishni xohlayman. Jang uchun tayyorgarlik qilish uchun, ya'ni jangdan oldin Amerikaga borasizlar, keyin jang o'tkazgandan keyin yana yurtimizga qaytib kelasizlar. Bu qandaydir ta'sir qilmaydimi? Ya'ni o'sha atmosferadan yana chiqib, yana qayta kirib bunga? Yo'q. Bu yerda biz unaqa podgotovka qila olmaymiz. Biz bu yerda aqlimizni, kuchimizni bitta joyga qarata olmaymiz. Nimaki juda ko'p chalg'itadigan narsalar ko'p. U yerda hech kim bazani chalg'ita olmaydi. Treningovka uy. 1.5 oy, 2 oy davomida dieta, treningovka, uy, podgotovka, sparringlar faqat bitta xayol bo'ldi. Hech kim chalg'ita olmaydi sizni. O'zbekistonda bo'lganda va bir intervyular bo'lib qoladi, uydagilarga problema bo'lib qolishi mumkin, do'stlari ketdik deb qolishi mumkin bu yoqqa, bir yoqqa. Va bir fokusirovatsiya qila olmaysizlar bir narsaga, jalb qila olmaysiz bor aqlingizni. U yoqda men hamma narsani bitta joyga olib, sog'inch bo'ladi, oilaga sog'inch, vatanga sog'inch, do'stlarga sog'inch, ovqatlarimizga sog'inch, hamma narsa dietaga bo'lganingizda qiyin bo'ladi. U yoqda hamma narsaga chidaysiz, sabr qilasiz va xayolingizda bitta tezroq g'alaba qozonaydi, bayrog'imizni baland ko'taraydi. Inshaalloh vatanga qaytib boray, keyin mazza qilib oila bilan vatanga dam olaman. Bu sizga kuch beradi, bu sizga motivatsiya beradi. Ha, bu yoqda bo'lsangiz motivatsiya qayerdan olasiz? Vatanga borsam deysizmi, vatanizda siz o'zi. O'shuning uchun menga podgotovka qilish u yoqda yaxshiroq. Kimga qanday bilmadim, bu mening fikrim shaxsiy. Birinchi Amerikaga borganda baribir yosh bo'lgansiz, ancha yosh edingiz. U yerda bor e'tiborni baribir o'sha janglarga qaratib, u yerda qolishga menimcha harakat qilgansiz. Hozir yoshingiz mana 30 ga qarab ketyapti. Sog'inch qiynamayaptimi? Chunki vaqt o'tgan sari odam baribir uydagilarga oshqaveradi-da. Boshida uncha bilinmaydi. Boshida borganimda u yerda 6 oy qolganman Amerika qo'shmasida, demak juda ham qiynalganman. Boshida borganimda hech narsa bilmayman, tilni bilmayman, hech kimni tanimayman. U yerda borganman, kim bilan gaplashishni bilmayman.
Bitta bola bor edi u yoqda, meni chaqirgan bola. O'sha bilan bitta promotorlar bilan gaplashib, menejerlar bilan gaplashib, takliflarini ko'rib, qanaqa takliflar bor, kontrakt beryapti, nima qilishni bilmayman. Qiyinda bu narsa, nimaki tilni bilmaysiz, begona yurtdasiz, hech kim tanimaysiz, ko'pchilik aldaydi sizni. Kimga ishonay deysiz-da? O'sha uchun qiynalganman boshda borganimda. Men lekin hech qachon xayolimda bo'lmagan, işte Amerikada qolib ketaman. Har doim mana xayolim, mana qalbim bu yerda. Nimaki где родился, там и пригодился деди. Qayerda tug'ilding, o'sha yerda kerak bo'lasan baribir. Men bitta yo'g'im baribir bu yerda. Ha, xo'p, Amerikada ko'p bo'lgansiz. Amerikani qaysi shaharlari sizga yoqadi? Ya'ni nimalar bilan sizga yodingizda qolgan? Los Angeles, San Francisco, New York juda ham ko'p inson, juda ham ko'p negativ, probkalar uncha menga yoqmaydi. Los Angeles emas, yoqadi menga. Xohlasangiz qishga borasiz, xohlasangiz yozga borasiz, xohlasangiz okeanga, xohlasangiz gorna lijiga, xohlasangiz tog'ga borasiz, xohlasangiz cho'lga borasiz. Hamma narsa bitta joyda. Eng meni yaxshi ko'radiganim bu Kaliforniya. San Francisco ham, Los Angeles ham Kaliforniyada. Meni yaxshi turgan shtatim bu Kaliforniya. Hozir aytdingiz, birinchi borganimda ko'pchilik aldagan, ya'ni aldab ham qo'yishganingiz qanaqa aldashga harakat qilishgan kontraktda. Ha, kontrakt. Kontraktda da pul masalasida, sharoitlar masalasida bir narsani yozadida, pastida boshqacha yozadi kichkina harflar bilan. Kontrakt juda ham qiyin narsada, u advokat bilan ishlamasangiz agar sizni ko'pchilik aldaydi. Shu oxir aldab qo'yishganmi yoki o'z hal qilganmisiz? Yo'q, yo'q, aldasha olmagan. Xudoga shukr. Harakat qilishgan aldashga. Lekin mana ana menga o'shanda mana menejerim hozir Vadim Karnilov o'shanda yozgan. O'shani ham bir predlajeniyasini ko'ray dedim. Las Vegasdan Los Angelesga uchib ketganman. Borib u bilan suhbatlashib, gaplashib, nimaki ruscha gapirganda men u bilan. Hamma bilan inglizchada gapirgan bo'lsa kerak, bu bilan ruscha gapirganman. Ular bilan tushunib, menga tushuntirishgan nima haqida, nima qadarligini, qanaqa ko'tarishni va ishonganman ularga. O'sha bilan kontrakt qilib, mana o'shandan keyin to'g'ri birikgan ekanmiz. Hamma Murodjon, Isroil, hamma o'shandan keyin Bektemir, hamma o'sha kompaniyaga. Sizdan keyin o'sha yerga borishdi. Birgalikda-da, endi men birinchi kontrakt qilganimdan keyin Vadimni aytgan, men ularga emas, Vadim aytgan o'shanda. Mana mana shunaqa sillada bolalar ham bor ekanmi dedi-da, dedim, men nomerini berganman, gaplashib olgan o'zlari. Demak, aldasha olmagan. Shunda Shahram G'iyosovni aldash qiyinmi? Aldash oson Shahram G'iyosov. Ishonuvchan juda ham Shahram G'iyosov. Aldash oson juda ham. Bu masala bo'yicha juda ham ko'p pand yeganman. Ishonuvchanligim uchun. Eng katta pand yeganingiz qaysi? Nima bo'lgan? Gapirish xohlamayman bu haqida. Shaxsiy hayot. Ham shaxsiy ham bor, bundan boshqa narsa ham bor. Pand yegan paytlarimiz bo'lgan. O'sha uchun buni eslamaslikka ham va takrorlamaslikka ham harakat qilyapman hozir. Hozir emas, bu narsa esdan chiqib ketdi, lekin baribir bu narsa qolib qoladi, bu narsa. Endi hozir yaxshi bo'lgan bo'lsa-da, lekin bu narsa qiyin narsa-da, baribir bu narsani primat qilish. O'sha uchun men o'ylayman, har doim inson agar har bir inson o'zi uchun to'g'ri bo'lsa, past baland pastini bilmasdan turib agar gapirmasa shunisi yaxshida, bilmasdan turib gapirib qo'yadi-ku, ko'ngliga ozor bo'lib qo'yadi. U o'ylamaydi u narsani, lekin birovning ko'nglini ranjitib qo'yishi mumkin. U narsa uni esidan chiqarmasligi mumkin. O'sha uchun u munosabatlar ham o'zgarishi mumkin undan keyin. Juda ko'p narsa bunaqa narsalar bo'lgan bu. O'sha uchun men hozirda hamma narsani qo'yib yuborganman. Hamma Alloh kechiramli, biz kim bo'lmasa kechirmas ekan odamlarni. O'sha uchun men hozirda hech kimdan xafa emasman. Kim yomon gapirgan, kim yaxshi gapirgan, kim pand bergan, kim sotqinlik qilgan, kim boshqasi ham o'sha uchun yashash oson bo'ladi. Bir kishiga arazingiz bo'lmasa, bir kishiga ginayingiz bo'lmasa agar. Har doim qalbingiz toza bo'lsa, Alloh ham shunga nisbatan sizga yaxshisini beradi, halolini beradi. Men shunaqa deb o'ylayman. Siz bilan oxirgi intervyuni 2020-yil qilganmiz, birinchi intervyumiz. Shundan orada mana 3 yil o'tdi. Hayotingizda nimalar o'zgardi 3 yil ichida? Hayotimda o'zgarishlar ko'p, Xudoga shukr. Birinchi navbatda men
aqlan boshqacha bo'ldim. Odamlarga bo'lgan munosabatim, oilaga bo'lgan munosabatim va men bir narsani o'rgandim. Xafa bo'lmaslikka. Xafa bo'lsang faqat o'zing uchun yomon qilasan. Hamma narsani qo'yib yubordim, bo'ldi. Qanday bo'lsa, Allohga tavakkal qilishni o'rgandim. Nima bo'lsa, Allohimdan. Значит, shunaqa bo'lish kerak ekan. Bu bekorga emasda, har bir bosayotgan qadamimiz ham agar Alloh xohlamasa agar bir qadam ham tashlolmaysiz. O'sha uchun men har bir bosayotgan qadamga Allohga shukrga qilishga o'rgandim. Va albatta oilalik bo'ldim men. Bundan juda ham xursandman. Xudo xolisa yaqinda farzandlik bo'laman. Yana bir boshqa urug'in bo'ladi bu. Mashu juda ko'p narsalar bo'ylar o'zgarib ketdi. Vesimni ko'tardim. IBF kamari, Intercontinental kamariga ega bo'ldim. Hozir mana eliminatorda urushdim. Xudo xolisa keyingi intervyumizda kim biladi, jahon chempioni bo'lib qolamanmi, xudo xolisa. Xudo xolisa nasib qilsa o'sha jahon chempionatlik kamarlarni olib kelganingizda ham yana intervyu qilaylik. Shahram G'iyosov o'zini ulg'ayganini qachon his qildi? Shahram G'iyosov o'zini ulg'ayganini menimcha shu Amerika borganda ko'proq his qildim. 6 oyda men buncha davomida hech qachon oiladan, vatandan har doim agar bilgan bo'lsangiz, olimpiada, jahon, osha nima bo'lgan bo'lsa ham hammasida uzoq bir oycha. Boramiz, musobaqani o'tkazamiz, endi qaytib kelamiz. Boramiz, musobaqani o'tkazamiz, qaytib kelamiz. Bu yerda ham qiyinchilik bo'ldi, ham menga sinov bo'ldi, ham menga o'qib ketdim, yo'qda adashgan joylarim bo'ldi. Juda qiyin bo'ldi. O'shanda men o'ylayman, 6 oy bir o'zim qolganimda o'zim ovqat pishirardim, o'zim kiyimlarimni yuvardim, o'zim uyga til o'rganardim, o'zim uyga bir o'zim qop ketib, o'zim trafikaga borib kelardim, piyoda ham borib kelardim, kerak bo'lsa o'zim bozorlik qilib, hamma narsa o'zimga qop ketdi-da. A bu yerda menga hamma narsani qilib berishardi-da. Menga bizaga hamma narsa olib kelamiz, ovqatlarimiz tayyor, kelamiz, kiyimlarimiz yuvib qo'yilgan, hamma narsa tayyor. U yerda hamma narsani o'zim ulg'ayganimni sezdim. Kelganimdan keyin hamma o'zi menga tayyorlab berishyapti, o'zim tayyorlayapman-da. Bo'ldi endi. Mana shunaqa 2018-yil juda men uchun o'zgarish katta bo'ldi. O'sha oxirgi intervyuimizda endi undan keyin men o'zim aytdingiz, turmush qurdim, oila qurdim dedingiz. O'shunda hali unaqa ya'ni juft uchratganim yo'q, o'zim bitta ko'rdimmi, yoqib qolish kerak, bo'ldi, shuni shunga uylanaman degansiz. Shunaqa bo'ldimi yoki uydagilar har doim shunaqa aytardim-da, ota-onam aytardi, zerikdi-da oxirida, "Ey, senga qanaqa qiz kerak o'zi? Kimga o'zi uylanasan? Sani qaddiding qanaqa o'zi?" Men dedim, "Men bitta ko'rishimga bilib olaman. Ko'ngilim yoqishimga yoqish emas, qandaydir qalb o'zi aytar ekan-da, juft halolni, men shumaniki" deb. Shuni aytayapman-ku, nechta uchrashuvlarga chiqqanman, juda ko'p uchrashuvlarga chiqqanman. Onam meni juda ko'p majburlagan uchrashuvlarga chiqarishga. Endi yo'qday olmaysiz, ko'ngliga azob bera olmaysiz. Uchrashuvga chiqamanda 10 minutdan uzoq o'tira olmayman. 10 minut, 5 minut, 15 minut gap qolmaydi. Rahmat deyman, chiqib ketaman, bo'ldi. Men bundan oldingi intervyularda ham aytganman, bu bilan uchrashganimda 4 soat qolib ketganmiz. Jift halolim bilan. 4 soat gaplashganmiz. Birinchi uchrashuvda. Bo'ldi, mashu deganman, bo'ldi. Bir martaga bilib olganman onasini. Lekin keyin oradan vaqt o'tdi, nimadirlar bo'lib ketdi. Ey, yo'q deganman qaytib. Keyin 1 yil vaqt o'tdi-da, yana qaytib bizga gaplashib, 2-3 marta shunaqa bo'ldi-da. Agar taqdir bo'lgan ekanda bu, taqdiringizga yozilgan bo'lsa, agar siz Amerikada, u Buxoroda bo'lsa farqi nima u? Bir-birini Alloh bir to'qnashib qo'yar ekanda, meni taqdirimga yozilgan ekan, shu meni juft halolim, shu bilan mana hozir hayot kechiryapmiz. Xursandman. Oxirgi paytlarda nimaga vaqt topa olmayapsiz? Oxirgi vaqtda nimaga vaqt topa olmayapman? Rostini aytsam, bunaqa bo'layotgani yo'q. Demak, agar men nimani xohlasam, o'shanga vaqt topaman. Nimagaki bir narsani xohlasam, o'shanga jon jahdim bilan harakat qilaman, o'sha narsani qilishga harakat qilaman. Agar bo'lmay qolsa-da, ozgina ki vaqt o'tib, yana shu narsani to'g'rilashga harakat qilaman. Do'stlarga vaqt ajratishga vaqti bor, oilaga vaqt ajratishga vaqti bor, trenirovkaga vaqt ajratishga. Endi trenirovka u isključeni, u любой время, u yakshanba bo'ladimi, shanba bo'ladimi, mana 2 hafta hozir eng uzoq dam olish paytimizda bizning bo'ydan keyin 2 hafta umuman hech narsa qilmaymiz. Umuman o'ylamayapman hozir trafikaga. Nimaki
12 round jang qilish oson emas ekan. Birinchi marta 12 rounddagi jang qildim. Hozir mazza qilib dam olib, vasanavitsa qilib, mana dushanbadan treningovkalarni boshlaymiz. Va aytganingizdek, vaqt hamma narsaga to'p bo'ladi. Sayohatga ham boshqa. Bir sayohatga vaqt ajratib, oila qurgandan keyin tezroq uyga qaytib kelay deysiz-da, men boydan keyin qop ketardim-da, bir 2 hafta, 3 haftaga. Boy tugadi, 3-4 kundan keyin qaytib keldim uyga oilani oldiga. Bu savolni bermasam bo'lmaydi. Menimcha gap nima haqida ekanligini tushundingiz. Tushundim o'zi bu vaqtda nima gapni. Shojahon Ergashev. Ha. Oxirgi vaqtlarda yana shu jang haqida gaplar avj ola boshladi. Allohim hammadini omadini bersin. Men bu haqida hech qachon gapirmoqchi emasman. Gapirim ban birinchi bo'lib boshlagan emasman bu gaplarni. Vaqt o'tyapti. Hamma narsani Allohim ko'rsatib beryapti. Va men nima deyman mana? Nima bo'lishdan qat'iy nazar, kim bo'lishdan o'y inson qat'iy nazar, manmi, umi farqi yo'q. Biz bir bayroq ostida chiqamiz. Alloh shu bayrog'imizni baland ko'tarib, kamarlar qancha ko'p kamar kelsa bizning vatanimizga, men shuncha xursand bo'laman. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, Shohjahon bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, farqi yo'q uni menga. Olib kelsa bo'ldi. Men boshqa narsa gapirmayman. Oxirgi jangingizdan avval Shojahon Ergashev sizga omad tiladi. Buni bildingizmi yoki yo'q, uni men ko'rganim yo'q. Siz aytasiz, men sizdan eshitdim. Jang tugashi bilan esa ijtimoiy tarmoqlarda sizni raqibingizni restoranlarda urushib yurgan, ana gapiringlar uni ham degan istoriya joyladi. Bunga munosabatingiz qanday? Bu haqida men gaplashmoqchi emasman. Kim hamma biladi, kim qaysi restoranda urushganini ham, qaysi davlatlarda urushib yurganini ham. Yigirsapendagim 27 yil oldi. Buni ring ham ko'rsatdi qanaqa kuchga ekanligini. Oxirgi dazinda hamma boksyorlarni tushirmaydi. U yoqda professor Sapeniga bilmaydi. Eliminatorda professor Sapeniga bilmaydi. Endi har xil qarash bor-da. Bir xillar havas ko'zi bilan qaraydi, bir xillar hasad ko'zi bilan qaraydi. Men har doim havas ko'zi bilan qarashga harakat qilaman va hammaga har doim omad tilayman. Men u gapga e'tibor ham bermayman. Buni vaqt ko'rsatadi. Mana kam qoldi. Mana unga ham menimcha agar rost bo'lsa agar jahon chempionligiga yo'l ochildi. Xudo omadini bersin. Hammamizni Alloh omadimiz bersin. Xo'p, bu mavzudagi oxirgi savolim, nima deb o'ylaysiz? Bu dushmanlikmi, hasadmi yoki piarmi? Rostini aytaman, bilmayman. Men u insonning ichida nima bor bilmayman. Hammaning o'zining ichida bor. O'shacha men yolg'on gapirmoqchi emasman. Hech narsa bilmayman men. Hammaning o'zining dunyosi bor, hammaning o'zining qarashi bor bu dunyoga. Men har doim havas bilan qaraganman hammaga. Va shu niyatim sari olg'a intilyapman hayotda ham sportda ham. Bilaman siz juda ko'p kitob o'qiysiz, ya'ni bu hobbilaringizdan biri. Hayotga bo'lgan qarashingizni o'zgartirgan kitob qaysi? Bu mana hozir oxirgi kitoblarim ham juda ko'p o'qidim, ular ham o'zgartirdi, lekin meni eng yaxshi ko'radigan kitobim va meni ishonchimni so'ndirmaslikka va har doim olg'a intilishga va yaxshilik har doim g'alaba qozonadi degan kitobim bu Graf Monte Cristo. Bu kitobni hammaga tavsiya qilaman o'qishni. Sportchining o'zini piki bo'ladi, ya'ni eng yuqori formasi. O'sha paytda hamma narsaga ulgurib qolish kerak. Siz hozirda topayotgan pullaringizni nimalarga yo'naltirgansiz? Ya'ni qanday bizneslaringiz bor? Men biznes deb hisoblamayman. Men aslida nedvijimizni olaman. Nedvijimiz magazin, uy, o'shalarni arendaga berib, mana shu mening biznesim shu. Aslida mana biznesim, mana xayolim, mana fikrim hammasi hozir boks. Keyin biznes hammasi qilaman. Mani planlarim ko'p. Hozircha u narsaga mani vaqtim yo'q. Albatta, sportdan keyin albatta buni amalga oshirishga harakat qilaman. Istoriyalaringizni ko'p ko'ramiz. Adashmasam, inamarka mashina haydaysiz. Bo'lib turadi. Mashina haydashni yaxshi ko'raman. O'zi qanaqa mashinangiz bor yoki nechta mashinangiz bor? Hozir bitta mashinam bor, bo'ldi. Bitta. Men olaman, sotaman, yana boshqasini olaman. Olaman, sotaman, yana. Har Amerikaga borib kelganda yangilaysiz. Yangilab turaman. Hozir mashinam yo'q. Bu 3-4 kun ichida yangi bitta olaman. Hozir mashinasiz, endi mashin bor. U muncha emasdi. Xudo xolasa 3-4 kun ichida yangisini olaman. O'zingizning kuch va potensialingizni bilasiz. Xo'sh, yana necha yil shu darajani ushlab turishga kuchim yetadi deb o'ylaysiz? Agar Allohim kuch quvvat bersa, agar omadimni bersa, agar sog'ligimni bersa, agar men niyat qilganman yoshligimdan 35 yoshgacha boks qilaman deb. Yana 5 yil.
Keyin 35'ten keyin bo'ldi. 40 gacha borish niyatim yo'q. Undan keyin belki o'sha show janglarida ko'ramiz. Yo'q, ko'rdimmi, mani kuchim tugadimi, mana show janglarga tushmayman keyin. 35 gacha kuchim yetgancha pik darajaga borganimcha boraman. Undan keyin bo'ldi, men dam olmoqchiman keyin. Bo'ldi. Shundan keyin boksam, pechatkalarni sekin osib qo'yamizda. O'zimizni bilganlarimizni yoshlarga o'rgatib albatta. Murabbiylikda ko'ramizmi kelajakda? Hozircha unaqa niyatim yo'q. Keyin bo'lib qolishi mumkin. Hozircha unaqa niyatim yo'q. Lekin albatta Shahram G'iyosov maktabini ochmoqchiman. Bu maktab Buxoroda bo'ladi. Buxoroda bo'lishi ham mumkin, Toshkentda bo'lishi ham mumkin, bilmadim uni. Endi qanday Allohim nasib qilgan bo'lsa. Hozir ko'proq Buxoroga bog'lanib qolganmiz yoki Toshkentgami? Toshkent. Nimaki bizani ishimiz, bizani treniravkamiz, bizani bordik keldimiz hammasi Toshkentda. Buxoroda kamdan kam boraman, 3 oy turuvga bir borib turaman. Intervyularingizda aytgansiz, ya'ni shu kumiriz Roy Jones, un bilan menimcha ko'p marta ko'rishgansiz. Birinchi ko'rishganingizda nimani his qilgansiz? Birinchi uchrashganimda nima deyishni bilmay qolganman. Menga bir kun oldin aytishgan Shahram Roy Jones bilan ertaga ko'rishtiramiz uni. Rostdanmi deganman. Kechasi turib kitoblarini o'qib, inglizchani men bunaqa deyman, unaqa deyman, unaqa deyman, qanaqa kumirligimni u uchun boksni boshlaganimni qanday qilib o'shani stilini olganimni aytaman deb hammasini qilganimda shunday ko'rib qolganmanda muzlab qolganman, nima deyishni bilmagan. Shuncha gapiryaptim aka. Nice to meet you deganman, tanishganimdan xursandman. Adashmasam o'sha video ham bor edi, qayerdadir ko'rgan. Qayerdadir ko'rgan, 2018-yil boshida. Bo'ldi, biz hech narsa deya olmaganman boshqa. Keyin o'sha biz ko'p gaplashganmiz. Yaqinda jangimda ham keldik, unda gaplashdik. Toshkentga kelganda unda gaplashdik. Ana u 6-chi jangimda New Jersey'da bo'lgan jangimda kelib, sana chap bakavoying meni yoshligimni eslatadi. Nasib bo'lsa sana yaxshi bu kariyera kutyapti deb aytganda juda ham xursand bo'ldim. Unda keyin gaplashib juda ko'p gaplashganmiz. Lekin birinchi uchrashuvda men bo'ldi muzlab qolganman, hech narsa ayta olmaganman. Tanishganimdan xursandman deganman bo'ldi. Shahram G'iyosov, menimcha bu savolni hech kim bermagan bo'lsa kerak. Men o'zim ham Shahram ismini juda kam eshitganman. Ismingizning ma'nosi nima? O'shanda boshlarda aytganimda, bog'chada, maktabda, ko'chalarda yurganimda Shahram desam agar 2-3 marta so'rashgan. Shahram, Shahmat, Shahrom aytishmaganda, aytisholmagan. Nimaki, o'shanda menimcha birinchilardan bo'lgan meni ismim Buxoroda. Keyin mana 16 anaqa Riodan keyin har 3ta o'g'il tug'ilsa agar unaqada tug'ilxonada bittasi ikkitasi Shahram bo'lib tug'ildi keyin. Xudoga shukr, men bundan juda ham xursandman. Lekin o'shanda juda ham Shahram ismini hech kim ayta olmagan. Har doim so'rashgan. Buni ismi shoh jangchisi, bir xillar shahar shoh jangchisi deb keladi va bir xil anaqalarda kitoblarda o'qiganman, podshoh degan ma'noni bildiradi. Har xil ma'nosi bor. Demak, ismingizni ma'nosiga mos bo'lishga harakat qilyapman. Ya'ni savol, bilamiz hammamiz bir kun bu olamni tark etamiz. Sizdan keyin Shahram G'iyosovni qanday eslab qolishlarini xohlaysiz? Yaxshi savol. Yaxshi inson edi, iymonli inson edi. Bu dunyoda ko'p yaxshilik qilgan edi deb eslashlarini xohlayman. U chempion, boshqasi, boshqasi, hammasi o'tar ketar narsalar. Tayyormisiz? Tayyor bo'lishga harakat qilyapman. Har doim shu narsani ustida ishlayapman. Bu narsaga ko'p e'tibor beraman. Bu narsa hatto tushlarimda ham ko'p chiqadi. Qaysi voqeadan keyin, ya'ni shu o'lim haqida ko'proq o'ylashni boshladingiz? Chunki odam yoshligida uncha e'tibor bermaydi bu narsaga. To'g'ri, bilamiz, bir kun hammamiz o'lamiz. Lekin ko'proq boshqa narsalarga e'tiborni qaratadi. Men hozir bu narsa joizmi, bu narsani aytish mumkinmi, yo'qmi yoki o'ylayapman, bu narsani hech qayerga aytmaganman. Bir marta tush ko'rganman, bir necha yillar oldin. Tush ko'rganman. Bu tushimni ota-onamga ham aytmaganman. Birinchi sizlarga bu unaqa bo'ladi. Tush ko'rganman.
uykumdan turu yapan real ne böyle yaptı da bu iş. Uykumdan turu yapan karayman cimcidlik hamet, hiç kim yok. Küçüge çıkıp et yapan çöl. Karayman bir tutu adamlar yığla yaptı. Uzağdan kuru yapan uzunlu yakınlarım. Şenim tişliği mi? Hayalim diyemez de bu tişliği. Borsama kadar kuru koyuluşken kabar. Hamma yığla yaptı. Bora yapman, otamga qarayapman, onamga qarayapman, hamma yig'lab o'tiribdi. Ey, men shaxdaman desam, hech kim menga qaramayapti. Amakilarim, tog'alarim, yaqinlarim, do'stlarim yoniga kelyapman. Ey, nimaga yig'layapsizlar? Nima bo'ldi deyapman. Nimaga qaramayapsizlar? Men bilan gaplashmayapsizlar. Jim hamma. Nima bo'lyapti bu deyman. Quruq qolishganda qo'yishmayapti menga qarashga qabrga. Shunday qarasam o'zimni ko'rib qoldim. Qabr ko'zlarimdan shunaqa yosh chiqib ketdi, o'lmaganman deyapman, men tirikman deyapman-da uydagilarga. Qarashmayapti, yig'lashyapti-da ular. Shunaqa yig'layapman endi, qarayapman qabrda o'tirib o'zim. Hozirgi bu gapni aytayapman, o'zi orqalarim sovuq tetib, o'zim sovuq tetib chiqyapti o'zimdan. Keyin shu yig'layapman, gapirayapman, tirikman deyapman, men unaqa qilmanglar. O'zimni yoniga buraman, ey tur deyapman, nima qilyapsan bu yerda? O'ylakam jim turibdi-da. Keyin bordim-da yonda bir unaqa bor ekan, o'tiradigan skameyka bor ekan. Skameykada o'tirib, yig'lab o'tirib, nima qildim endi, nima qo'ysam ekan? Hali tayyorman bu narsalar uchun, bu sinovlar uchun. Qanday javob beraman bu dunyoga? Gunohlarim ko'pmi, savoblarim ko'pmi deb yig'lab o'tiribman-da, qarasam bir unaqa ichki kelyapti. Yonimga qop-qora ichki kelyapti. Unga qarab kelsa, qo'rqyapman-da bu ichkidan. Turdum o'rnimdan, ikki tashak orqaga qilsam, u ham ikki tashak oldinga kelyapti. Yana orqaga ketyapman, yana oldinga kelyapti. Oxiri yugurib kelib bir urdi-da meni. Uyg'onib ketdim. Tursam agar shunaqa terlab ketganman, shunaqa yig'laganman, ko'zlarim shishib ketgan. O'shandan keyin men hayotim umuman o'zgarib ketgan. O'shandan keyin meni oilaga bo'lgan muhabbatim, Allohga bo'lgan muhabbatim, yaqinlarga bo'lgan muhabbatim va dinimizga bo'lgan muhabbatim va o'zimni o'zgartirishga bo'lgan muhabbatim menga boshqacha bo'lib ketgan. Nimaki hozir bizlar bu yerda bizlar bir soatdan keyin bizlarga ahvolimizga nima bo'ladi hech kim bilmaydi. Mana shu narsaga anglab yetganman. Bu narsani ko'pchilik hamma eshitdi. Hozir menimcha men ham bu gapni gapirayapman, ko'rayotgan insonlar aytadi. To'g'rilab olaman hammasini. Lekin bir soatdan keyin bizlar bormaymiz, biz yo'qmiz, biz bilmaymiz. Shu narsani anglash qiyin. Men shu narsani angladim o'sha tushdan keyin. Bir soatdan keyin menga nimaki, men uxladim, turyapman, yo'q shahram. Tushunyapsizmi? Va har doim uxlashimdan oldin menda shu tush menga esimga keladi va bugun men nimalar qildim. O'sha uchun uxlashimdan oldin men uxlashimcha ozgina qiyinroqdi. Ko'p narsani o'ylayman. Nimalar qildim bugun? Qayerda xato qildim va ertaga qanaqa yaxshiliklarni qilishim kerak yoki qanday o'zimni o'zgartirishim kerak, yana o'zimni qanday kuchliroq qilishim kerak va u dunyoga bo'lgan harakatim ko'proq bo'ldi u tushimdan keyin. Mana eng yomon bo'lgan, eng yomon emas, eng kerakli bo'lgan tush menga. Eng o'lim haqida o'ylagan paytim mana shundan keldi. Shundan keyin o'ylash. Shundan keyin o'ylashib boshladim. Undagacha emas. Hammamiz xatolar qilamiz. Agar misol 10 yil avvalgi Shahram Qiyosovni uchratib qoldingiz. Ya'ni shu aynan shu tushdan keyin uchratdingiz. Qanaqa maslahatlar bergan bo'lardingiz? Hech qanday maslahat bermagan bo'lardim. Negaki har bitta bosgan mana xatoyim, har bitta qilgan xatoyim, har bitta qilgan ishim, amalim agar u narsani qilmaganimda Alloh bekorga bermaydi. Mana shu natijaga, hozir mana shu aqlga, mana shu o'ylovga kelmagan bo'lardim. Siz qachonki sizga ko'pchilik aytgan bo'lsa, agar ota-onamiz gapiradi, amaki aka ukalarimiz gapiradi, ustozlarimiz gapirishadi, bu xatoni qilmagin, bormagin o'sha yerga. Baribir boramiz o'sha yerga. Faqat agar u yoqqa borganimizdan keyin, o'sha xatoni qilganimizdan keyin boshimizga bir g'alvo kelgandan keyin vay deysiz-ku. Men aytgan edim menga. Nimaga men o'shni qildim? Boshda odam agar boshiga tushmasa, odam u narsani baribir qilaverganda u xatoni. Boshida tushgandan keyin, xatoni qilgandan keyin
bir narsa dırs etib sizni urgandan keyin keyin siz tushunib yetar ekansiz narsaga. O'sha uchun hech narsa aytmagan bo'lardim. Aytadigan narsam faqat to'g'ri bo'lgin. Hech kimni aldamagin, o'zing uchun, qalbing uchun to'g'ri bo'lgin, Allohga ibodatingni qilgin, bo'ldi, oldinga intilavergin maqsading sari. Hammasi yaxshi bo'lar deyardim. Hech narsa demardim boshqa. Hozir mana salkam 40 minutdan beri suhbatlashyapti. Shu yana shuni his qilyapman. Shahram G'iyos emotsionalni odam. Bo'ladi. Emotsiyaga ko'p beriladi. Beriladi, beriladi-da. U pand berib qo'ymaydimi? Pand berib qo'ygan, lekin bu narsani men işte o'zgartira olmayman. Nega bu meni hamma narsani o'zgartiryapsiz. Hattoki urushi stilingizni ham o'zgartirdingiz. Bu bunda qiyin bo'lyapti. Lekin Alloh bergan qalbini o'zgartira olmaysiz. Qalbni faqat yaratgan egam o'zgartiradi. Bu gapirayotgan gaplarimiz, emotsionalimiz bu qalbdan hammasi. U sizni siz o'zingizni agar emotsiyangizni yo'qotib qo'ysangiz, bo'ldi, odam inson yo'q degan. Emotsiyasi yo'q, kulmaysiz, yig'lamaysiz, e'tibor bermaysiz boshqalarga, bo'ldi, insoniylik tugadi. Shu yerda yetib keldik desak ham bo'ladi. O'sha uchun har doim men o'ylayman, qalbga quloq solish kerak. Qalb aldamaydi-da, demak, qalbni tarbiyalaydigan, qalbga nur solaydigan faqat Allohning o'zi. Oxirgi marta qachon yig'ladingiz? Qachon? Qachon? Bir yilcha bo'ldi. Nima yig'laganimni ayta olmayman. Aytin. Yo, u narsani ayta olmaydi. Ha, u hayot majburlaydi degan gap yo'q. Bu emotsional bo'lishi mumkin, bu bir kishini yo'qotishingiz bo'lishi mumkin. Bu narsa bir kishiga bo'lgan ishonchdan u inson chiqishi bo'lishi mumkin, xursandchilik bo'lishi mumkin, juda ham xafagarchilik bo'lishi mumkin. O'sha uchun bir ichidagi g'uborlarni chiqib turish uchun bir odamning ko'zidan yosh chiqsa hamma narsa bir yengil bo'ladi odam inson. Usiz ham bo'lmaydi. Men yig'laganimni, eng qattiq yig'laganimni eslolayman. Bu 2011-yil Jizzax O'zbekiston chempionati yarim final. O'shanda onam bilan otam onam aytgan, shunga chempion bo'lsang, bo'lasan, o'qishga kirishim uni yutsam agar o'smirlar o'rtasida malodiyasi bo'yicha O'zbekiston chempionatida o'shani yutsam agar o'qishga imtihonsiz kirgan bo'lardim. O'zbekiston chempioni bo'lsam. O'shanga yutqizib qo'yganimdan keyin aytishganki, bo'ldi, seni boshqa institutga beramiz, o'zimiz kirgizib qo'yamiz, bo'ldi, boshqa sohani tanlaysan deganda menga. O'shani yutqizib qo'yganimda yarim finalda yig'laganman. Neujeli bo'ldi, всё, boshqa o'qishga qo'yishadi endi mana onam. Bu sport shu bilan tugaydi deb nimaga shuncha mehnat qildim, shuncha azob chekdim, shuncha borin berdim, nimaga yutqizdim deb yomon yig'laganman. O'sha yig'laganimni hech hamma yig'laganimni esimdan chiqarsa ham, u yig'laganimni esimdan chiqara olmayman. Men o'yladim, bo'ldi, xayrlashdim deb. Bo'lgan bunaqa narsalar. Boks muxlislarida bir fikr shakllanib qolgan, buni o'zidan shu ijtimoiy tarmoqlarda o'qigandirsiz yoki bo'lmasam eshitgandirsiz. Misol uchun Shahram G'iyosov, yana ayrim bokschilarimiz bular boy oiladan chiqqan, bular sharoiti yaxshi bo'lgan. Shunaqa deyshadi, chunki sababi bitta, chunki yana bir bokschimiz, yana bir hamkasbimiz sharoiti og'ir bo'lgani uchun Rossiyalarda ishlab yurib, jang qilib shu darajaga yetdi. G'iyosov unaqa bo'lmagan, G'iyosovning sharoiti yaxshi bo'lgan deb ko'pchilik yozadi. Bizani ham ijaraga turgan paytlarimiz bo'lgan. Bizda ham mana ota-onam menga bildirishmagan bo'lsa-da, o'zi yemay, o'zi ichmay menga yedirgan paytlar. Men eslay olayman, yoshim katta bo'lib, ota-onam Rossiyaga borib ishlab kelardi. Men o'qirdim maktabda. Ota-onam Rossiyaga borib ishlardi, ishlamardi-da hech qayerda. Rossiyaga borib pul topib, bizani kelib kiyintirardi, kurtkalar olib kelardi bizlarga, maktab formalarini olib kelardi. Mazani yoshligimiz unaqa zo'r o'tmagan bo'lsa-da, ota-onam lekin zo'r qilib berishga harakat qilgan. O'zi yemay bizani yedirgan, o'zi ichmay bizani ichirgan. Bizaga bildirmagan, biz hatto ijaraga turishimizni,
Hatta bize pulumuz unchalik yo'qligini bize bildirishmagan. Men bunu bir narsani bilaman. Agar ota-onam menga agar ko'maklashmaganda, menga ishonmaganiga, agar meni qo'llab-quvvatlamaganiga, men bu darajaga yetmagan bo'lardim. Nimaki meni ishlatirmagan, menga ko'p ish bermagan. Nima kerak bo'lsa menga o'zi kiydirmasdan menga kiydirib borishi maktabinga. Men eslolayman, yirtiq krossovkalar atrofga qilardim. Sport maktab 7-sinf 8-sinfda yirtiq krossovkam yo'q edi, ketada treninga qilardim. Mana bunaqa bo'ladi-yu, futbolni keta borib, mana bunaqa 3000 so'm edi, men eslolmayman. 3000 so'mga olib, men treninga qilardim o'shanda. Mana men boy oyladan chiqqan bo'lsak, agar ketada treninga qilardim, yirtiq ketalardi. Aytaman, bu darajaga yetib kelganimga bu ota-onamni menga qilgan bergan muhabbati bergan sharoiti yordam bergan. O'zini ichmay menga mana shu narsalarni olib berib, bor oldinga biz senga ishonamiz. Sen ishing bizga kerak emas deb har doim oldinga mana itargan. Qiyinchilik mana o'zingiz aytganingizdek hammada bo'ladi. Bu qiyin davr. Eslolishsizmi shunaqa payt bo'lganki, siz qachon menda ham shunaqa bo'lar ekan? Qachon men ham shunaqa bo'laman ekan deb. Har doim, har kun, har soat, har daqiqa. Har doim shu chempionlarni ko'rganimda qachon men O'zbekiston chempioni bo'laman? Qachon men bir hajabi Osiyo chempioni, jahon chempionlarida prizor bo'laman deb, jahon chempioni yo'lda tursin, prizor bir 3-chi o'rinni qachon bir olaman, olimpiadalarda bir ishtirok etamanmi degan niyatlar bor edi. Professionalni xayolimga keltirganim yo'q. Niyat bor edi, maqsad bor edi, lekin представить yo'q edi-da. Unaqa yo'q edi menga, представление yo'q edi bu narsaga. Amerikalarga borib, o'sha yerda jang qilib, kamarlarni yutib, mana shunaqa yorug' qizlarda kelib, prezidentimizni o'zlari medallarni berishlari meni xayolimda kelmagan. U narsani faqat niyat qilib, tushlarimda ko'rganimda mana narsani. Men Allohimga shukr aytamanki, qilgan mehnatlarimdan ortig'ini beryapti. Men agar u narsaga agar shukrona qilmasam agar, demak, hammasi havo ko'chib ketadi bu narsa. Noshukrlik. Noshukrlik bo'ladi bu narsa. Yosh yetishib chiqayotgan bokschilarga maslahatlaringiz. Maqsad qo'yinglar har doim. Orzularga ishoninglar. Hech qachon taslim bo'lmanglar. Nimaki taslim bo'lmagan sportchini yutish qiyin bo'ladi. Bir marta yutqizasan, ikki marta yiqilasan, uch marta yutqizasan, keyin albatta turib oldinga intilib Alloh bir ko'radi mehnat sevarlarini. Talanti bo'lmasligi mumkin yoshlarni, lekin mehnati bo'lsa, aqli bo'lsa agar albatta maqsadiga erishadi. Faqat taslim bo'lmaslik kerak bo'ldi. Va shu maqsadlar sari olg'a intilib ishonsa, shu yutuqga erishadi va yutuqga erishgandan keyin yutuqqa erishgandan keyin bu bunga shukrona qilib yana davom ettirish kerak. Bo'ldi, raslabitsa hech qachon sportda raslabitsa degan narsa yo'q-da. Raslabitsa qilding, sen urishadi, bo'ldi. O'sha uchun oldinga intilish kerak har doim. Shahram aka, barcha javoblar uchun rahmat. Endi va'dangiz olib qo'ymoqchiman. Xudo xohlasa, kamar yutib kelgandan keyin birinchi sportsizga intervyu berasiz. Va'da. Qahramonimizning haqiqatlarini tingladingiz. Agar o'zingizga kerakli xulosa chiqargan bo'lsangiz, sarflagan vaqtimiz zoya ketmagan bo'ladi. Gapiraman loyihasining asl maqsadi ham insonning ichki olamini siz aziz muxlislarga namoyon qilishdir.